Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, mehmonlari. Ko'pchilik so'ragan, ancha katta, endi narx arzonroq kolonkalarimizdan kelgan, har xil turdagilari 500, 600 ming, 700 ming atrofida kolonkalarimizga kelgan, hozir shularni 590 mingdan 690 minggacha bo'lgan kolonkalarimizni tanishtirib o'tamiz instruksiyalari bilan. Hammasini test rejimdagi video obzorlarini Telegram kanalimizga qo'yamiz. Telegram kanalimizga komentariyada silka bilan joylashtirib qo'yamiz yoki bo'lmasa kolonka.uz deb yozilsa Telegramdan chiqib keladi. Demak, boshlasak 16.08 modeli kolonkamizni mana 590 mingga ko'rishingiz mumkin. Bu 60 cm bo'ladi. Oldi poni svita muzikali. Orqa tomonini mana ko'rishingiz mumkin, svita orqasida komplektda mikrofonlari, pultlari, zaryadchiklari chiqadi. Tökke tıkıp koymayalım işte doğrusu bölüyordu, telefonda işle uğradı. 220'den emez fakat 5 volttan işleydi. Powerbank'ten zaretke uğradı. Bluetooth 0.2 AUX radyoları var. Şurada işleydi. Mikrofon işledi kursdan bakalım. 1-2-3 1-2-3 Komplekte hemen başına mikrofon çıkadı. Benim var abi, adilini misal için yaşlı mikrofon ulasıyla bölüyordu. Mikrofon fiyatları var. Uzun kabeli 2,5 metre geçe bölüyordu. 1-2-3 Demek bunun arka 590 ming so'm aytib o'tdim. Keyingisi 8830 model kolonkamiz. Bu ham narxi 590 ming so'm. Bu sal balandroq bo'ladi. 68 cm bo'ladi, adashmasam. Buni ham usulik tili bilan ko'rishingiz mumkin. Pishalka baslari bor, adelni faqat undan farqi razinchasi mana. Treble. Yaxshi olamiz pishalka. Bas degani, mikrofon gromkis, mikrofon yoqlari, mikrofon uchun yiqitlari. Karaoke qilsangiz zaps qiladigan birlashmalar ham bor. Muzikani oldinga o'tkazadiganlari. Type C zaryadchidan zaryadga olib ishlaydi. Fleshka, mayda fleshka, AUX yiqitlari bor. Hammasi ko'tarib yursa ham bo'ladi. Og'irligi 6 kilo. Mana. Bluetooth fleshka, AUX ketadi, radiosi ham bor. Svita muzikani o'chirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Zaryad vaqti ishlash vaqti 2-3 soatga mo'ljallangan taxminan. Buni ham hozir mikrofon ishlatib ko'rsamiz. 1-2-3 Bunda ham xuddi shunaqa mana. Hamishda mikrofon. Hammasi bir xil mikrofon chiqadi shunaqa. Narxi 590 ming so'm. Xudo xolasa dastavka ham bor. Butun O'zbekiston bo'ylab beriladi. Dastavka xizmatimiz tanishtirib o'tsak, O'zbekiston bo'lib bo'ladi. Toshkent shahri ichida bepul bo'ladi. Qolgan viloyatlarga hammasiga pullik bo'ladi. Xudo xolasa kelishib qolsak, dastavka qilib beraveramiz. Bemalol olib ketsanglar ham bo'laveradi magazindan. Keyin har hafta juma kunlari 5% ketganmiz ham bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar. Yoki chetda yurgan hamyurtamiz bo'lsa ham bemalol kartamizga tashlab bersanglar, dastavka ham qilib beraveramiz. Boshqa turdagilar ham bor. Bularga ham adelni video olamiz. Keyingisi, demak, 8839 model kolonkamiz mana. 8839 model kolonkamiz. Ancha bas kuchliroq usul tilida. Oldida bo'ladi. Bemalol pult upravleniyalari ham bor. Haddini usul tili ham bor, pishalka baslariga. Qo'shilishi mumkin. Bluetooth ishlaydi, fleshka ketadi, AUX-lari bor. Zaryadga ham ishlaydi, 2 soat ketadi bemalol zaryadkalari. Orqa tomonda ko'rsatib o'tamiz, hech narsa yo'q, faqat mikrofon qo'yadigan joyi bor. Hatto mikrofon tiqib qo'ysanglar bo'ladi. Bularni chiqarishi 30 vatdan bo'ladi. Kelasini 30 watt, bunisi ham 30 watt bo'ladi. Faqat sal bas kuchliroq 8830 ga qaraganda. Uni ham mikrofoni xuddi shunaqa ishlaydi. Kamida xuddi shunaqa chiqadi mikrofon. Narxi 640 ming so'm buni, sal qimmatroq 50 ming so'm qimmatroq. Bu o'tgan oy ham rosa ko'p sotganmiz bu kolonkamizni, xudo xolasa yana keldi. Keyingisiga o'tsak, 8828 model kolonkamiz, mana bu kolonkamiz. Svita muzikasi ajoyib chiroyli yonadigan kolonkamiz. Endi bular to'g'risi mana 8828 bilan 8829 ancha kuchliroq bularga qaraganda. 40-45 va toza chiqarib beradi. 8829 yimini vaqtcha bas kuchliroq bo'ladi. Yangi yil oldi bular rosa ko'p sotilgan. Ish ko'rgan odam 8-9 milli kolonkalarimizdan bas kuchliroq deydi. Shundan kechardi. Demak, tanishtirib o'tamiz. Ikkalasini birdan tanishtirib o'tamiz. Ikkalasi ham 690 ming so'mdan. 8828, 8829 model kolonkamiz. Bularni usuliy tili tepasida bo'ladi mana. Ko'rsatib o'tamiz. Kirish chiqish vihillari ham bor. 2 gigabit ham bo'ladi. Mikrofon,
Kişal ki bas hemen esnesi var bundayım. Bu da burada değil. İyi bundayım bunu şuna kal. Bas kişal ki. Videom zorlarını kuda halese. Kanalge koyamız ya. Telegram kanalge. Kıpkırı resli. Bu yolda kanaka çıkarışlarını. Namuş değil bile eşsiyle bilse burada. Bas kanaka. Yok ki pişal gelse kanaka stereo mono mu. Benim oğlum bilseyle burada. Daha halese başka çıkamankalarımız hem var mı? Ya da 510.000, 430.000, 840.000 ile kalankalarımız hem var. Her hal turdakiler var. Ki orası da benim oğlum. Daha halese. Magazinimiz Toshkent şehridir. Chilonzor tumanida bo'ladi. 11-chi kvartalda. Orientirimiz Kohinur Korzinkani ro'parasida. Kolonka.uz magazinimizning nomi. Kuningiz xayrli bo'lsin. Hammaga rahmat. Bitta dona like tugmasini qizg'onmaysizlar deb umid qilamiz.